Assalomu alaykum, chorva ishqibozlari. Mana sigirimizni zo'ri kelgan, чистый eston, eston so'raganlar uchun, qayta qayta telefon qiladiganlar uchun. Mana molga qo'yilgan, 2 kun bo'lgan molga qo'yilganiga molimizni jasadi 135 плюс ga 3 pachasi yegan uylardan прямой video qilinyapti. Mana sigirni eti badaniga e'tibor qilinglar, jasadiga e'tibor qilinglar. Mol butun герой. Narxlarini dehqon o'zi bilan gaplashasizlar. 31 million narx qo'yganlar, kelishtirib beradigan joylari bor. Mana g'unojinchani ham korobkalariga e'tibor qilinglar. Ha, janavar. G'unojinchani tomosha qilinglar, bolasi g'unojincha картинка qip-qizil. O'zi ham bolasi ham. Eti badani jasadlari juda zo'r. Sigirimizni jasadini ko'ryapsizlar. Hozir bolasini ham emiri bir sog'dan ko'rsatamiz. Mana bolasi, mana sigir. Molni 4ta yelini ham ishlaydi, чистый dehqon uyidan savdo qilib olasizlar. Mol nasli o'ntadan kam suti yo'q mana. Yelinlari ham yumshoqqina.